IELTS'ın writing kısmı da coherence ve cohesion hakkında malumat verin, uzun değil mi? Bunga ders o'tsa bo'ladi. Coherence bilan cohesionga farqiga qisqacha qilib aytganda, mayli qisqa qilib tushuntiraman. Coherence how your writing is coherent. Meaning nima ma'nosi? Qanchalik tushunarli yozgan narsangiz, qanchalik misol uchun mantiq bor, qanchalik storyline bor, qanaqa misol uchun ideyalarda ketma-ketligi qanchalik to'g'ri. Bu coherent bo'ladi. Ya'ni bitta o'qiganda siliq tushunamanmi men? Aytmoqchi bo'lgan messages. Cohesion bu bog'lanish, gaplarni o'rtasidagi paragraflar o'rtasidagi bog'lanish bu cohesion. O'sha bog'lovchilar yordamida, akademik bog'lovchilar yordamida, to'g'ri bog'lovchilar yordamida bog'lanish. O'sha ikkalasini haligi combine qilingani cohesion, CC deymiz. Shu qisqacha qilib aytaman.